Qizlar, mana Koreyada sevib ishlatiladigan набор lardan, именно угри, husnbuzarlar va угри lardan qolgan dog'lar uchun ishlatiladigan набор ni sizlarga ko'rsatyapman. Вообще супер, effekti ham zo'r. Kimni agar bolasida ham уже husnbuzarlar chiqayotgan bo'lsa, sekin уже chiqishib boshlagan bo'lsa ham, peshonalarda pitir pitir chiqqan bo'lsa, обязательно уже сразу уход ni boshlang, toki u katta bo'lib, вообще yomon katta muammolarga aylanmasdan oldin. Bu akne набор imiz to'rtta narsadan iborat. Birinchisi пенка, zo'r yuzni tozalab beradi, yuzni kirlanishi boshqacha bo'ladi unaqa yuzlarda, shuning uchun именно o'zini пенка si bilan yaxshilab yuviladi va 1-2 minut turiladi. Toner yaxshilab aralashtirasiz, ana undan keyin ватный diskda olib yuzingizga yaxshilab surasiz. Tonerni vazifasi пора laringizni quritib beradi, yallig'lanishga qarshi и bakteriyalarni kamaytirib beradi. Shuning uchun o'zini tonerni olgan ma'qulroq. Keyin spot solution, bu yuzingizni именно угри lari bor joyga локальный suriladi, faqat угри li joyda. Va kremi, serumi и ham krem desa ham bo'ladi, ham oziqlantiradi, ham namlantiradi, yuzni zo'r qilib beradigan набор lardan, именно угри li muammoli yuzlar uchun.